hamyurtlarimiz diqqatiga endi siz toshkentdan moskva sankt peterburg Novosibirsk, krasnodar va rossiyaning barcha shaharlariga davlat tomonidan qo'yilgan har kunlik reyslar orqali ishonchli arzon va qulay avtobuslarda yetib olishingiz mumkin to'liq ma'lumotlarni ekrandagi raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin barcha ayollar uchun tezkor xushxabar vazirlar mahkamasining tegishli qaroriga ko'ra ayollar endilikda quyidagi yo'nalishlarda mehnat qilishlari mumkin bo'ladi bular yuk ko'tarish 2,5 tonnadan ortiq bo'lgan yuk avtomobillarini boshqarish keyingisi yo'lovchilar soni 14 kishidan ortiq avtobuslarni boshqarish ya'ni o'zbekistonda endi ayollar ham avtobus ham elektrobuslarni boshqarishga mumkin bo'ladi bungacha ayollar faqatgina yo'lovchilar soni o'n to'rt kishidan oshmaydigan avtobuslarni haydovchi sifatida ham boshqarish mumkin edi videoga layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang e'tiboringiz uchun kattakon rahmat